Iroq parlamenti favqulodda holat e'lon qilish bo'yicha ovoz berishni kechiktirgan. Bu orada esa islomiy jangarlar Iroqning tobora ko'p hududini nazoratlariga olmoqdalar. Bosh vazir Nuri al-Maliki so'ragan parlament majlisiga yetarli sonda parlament a'zolari yig'ilmagan. Al-Qoida bo'limi hisoblanadigan Iroq va Shom islomiy davlati guruhi Mosul va Tikrit shaharlarini bosib olganlardan keyin Bag'dodga yurishni rejalayotgani haqida aytgan. AQSh Pokiston hududini dron hujumiga tutgan. Ushbu bahsli tajriba o'tgan yil dekabrda to'xtatilgandan buyon bu birinchi hujum bo'ldi. Ushbu hujumlar Shimoliy Vaziristondagi qavmlar hududini nishonga olgan. Bu 39 inson o'limiga olib kelgan va O'zbekiston Islomiy harakati mas'ulligi haqida bayonot tarqatgan Karachi xalqaro aeroportiga hujumga javob sifatida ko'rilmoqda. Ayni paytda Karachi shahri mahkamasi sobiq prezident Parvez Musharrafning mamlakatdan chiqib ketish so'rovini qondirgan. Bu qarorga qarshi hukumat shikoyat qilishi mumkin. Hozirgi paytda janob Musharraf ustidan xoinlik ayblovi bilan mahkama jarayoni davom etmoqda. Bugun Braziliyada futbol bo'yicha jahon chempionati boshlanar ekan. FIFA'ning irqchilikka qarshi bo'limi irqchi haqoratga yo'l qo'ygan o'yinchi yoki ishqiboz uchun butun boshli jamoani musobaqalardan chetlatishga chaqirgan. FIFA vitse-prezidenti Jeffrey Webb aytishicha, futbolda irqchilikka mutlaqo toqat qilinmasligi lozim. Hindiston shimolida yana bir o'smir qizning daraxtga osilgan jasadi topilgan. Bu oxirgi haftalarda osilgan holda topilgan 4-chi ayol. Ushbu jinoyatlarning hammasi Hindistonning eng yirik shtati bo'lmish Uttar Pradeshda sodir bo'lgan.